Aleyküm, yaxşı mısınızlar, sağ salamat mısınızlar, yaxşı görüb sizlərəm. Xəbəriniz var yaxın küllədə, yaxın ötən küllədə Toshkent viloyati cinayət işləri boyunca sudda bir fuqaroni müraciətiga əsasən kelib qatnaşgandım və sudga navbatlar haqida müraciət qilgandım. Özüm fikrimi kesdi, tənqidi fikrimi bildirgandım. Hazır mana yana shu yerdamiz. Fuqaroni ish ko'rib chiqildi. Yo, bu safar yaxshi vaqti-vaqtida bo'ldi. Ikkita proses bo'ldi. Ikkita prosesda ham vaqtida boshlandi. Navbatlar ham o'sha kundan ko'ra ancha kamaygan. Undan tashqari Chirchiq shahar jinoyat ishlari bo'yicha chiqargan sud qarori, ikkita sud qarori ma'muriy bekor qilindi. Hozir fuqaroning manfaatlarida ikkita sud qarori ham bekor qilinib, o'sha bir kiritilgan o'sha shikoyatchi qanoatlantirildi. Adolatli sud qarori qabul qilingandan albatta biz xursandmiz. Aslida shunaqa bo'lish kerak. Sababi sudlar mustaqil bo'lish kerak. Sud qonunlarga qul bo'lish kerak. Faqat qonunga itoat qilish kerak. Mani shaxsan fikrim shunaqa. Shuning uchun mana shunaqa adolatli qarorlar qabul qilinsa, fuqarolarni ham ishonchi ortadi. Xalqimiz sudlarga bemalol suyanadi. Qo'rqmaydi, ichki ishlar qiladimi, boshqa qiladimi, prokuraturasi bir ish qiladimi, ertaga oxirgi nuqtani bari sud qo'yadi degan o'zini haqli ishonchi bo'ladi ichida. Shunaqa sudyalarimiz ko'paysin, shunaqa sudlarimiz ko'paysin va adolatli qarorlar doim qabul qilinsin. Mayli, o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz Toshkent viloyati jinoyat ishlari bo'yicha sudyasiga. Chirchiq shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudyalariga ham bir fikrim bor. Har bir ishni ko'rib chiqayotganda ichiga chuqurroq kirib o'rganishlarini va o'sha inspektor xodimi olib chiqib ketgan materialni to'liq tasdiqlab olmasdan fuqaroning manfaatlarini va qonunlarni kengroq ko'rib chiqishlarini tavsiya qilardim deputat sifatida. Hozirgi holat bo'yicha shu fikrimiz shunaqa, yaxshi natija va fuqaroning manfaatlari har ikki tomonlama qo'llab-quvvatlandi. Salomat bo'lasizlar, sudlarga, sudyalarga mana shunaqa ishlash kerak degan bir kayfiyatim bor. Yaxshilikda ko'rishaylik.